Afrosiyob o'rnida qap ko'targan ko'kragiga Chingiz tig'i qadalgan Bugun dunyo sayqal deb atalgan Samarqandning registoni tabarruk Mozilardan so'ylar moviy kunbazlar Madrasa yo'q qancha masjid meroslar Mozilardan so'ylar moviy kunbazlar Madrasa yo'q qancha masjid meroslar Maturidi qism ibn Abboslar Maqbaralar Temuriylar savlati Shohizinda ko'ri Amir hayrati Bibi xonim go'zallikning zinati Hoja ahror oshyoni tabarruk Abdulaziz kuylari Qurban olam bozirgon tabarruk Mayiziga navob teng kelmas Sayyohlarga tashrif qog'oz shart emas Osiyo kishirmaynoq